Mohir Ramazon oyi uchun bolajonlarga xayriya. Oliygoh o'quv markazi biznes partner mas'uliyat cheklangan jamiyati bilan hamkorlikda bepul kurslar. Matematika 30 nafar, 11 yoshdan 13 yoshgacha. Ingliz tili 15 nafar, 7 yoshdan 10 yoshgacha. Ingliz tili 15 nafar, 11 yoshdan 13 yoshgacha. Rus tili 10 nafar, 7 yoshdan 10 yoshgacha. Maktabgacha tayyorlov 10 nafar. O'zbek tili boshlang'ich savodxonlik 15 nafar. 7 yoshdan 10 yoshgacha. Manzil Urgan shahri, Gurlan ko'chasi 5/2 uy. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 606-88-44, 99 kodi bilan 221-88-44. Urgan shahar 9-chi yo'nalish oxirida joylashgan 600 metr kvadrat namunali hovli joy. Barcha jihozlari bilan sotiladi. Telefonlar 93 kodi bilan 759-75-75, 97 kodi bilan 529-75-75. Xorazm viloyati Urgan shahridagi 17 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan erkak kishilar ishga taklif qilinadi. Ishchilar yotoqxona va issiq ovqat bilan ta'minlanadi. Telefonlar 91 kodi bilan 858-76-98. Xorazm viloyati Urgan shahar Pahlavon Mahmud ko'chasida joylashgan hovli joy sotiladi. Mo'ljal qurilish kolleji. Telefonlar 91 kodi bilan 435-67-40. Xorazm viloyati Xonqa tumanida Lazer, Ertapshar Lazer, Alanga, Ertapshar Guliston va Elita Nukus urug'lari sotiladi. Telefonlar 99 kodi bilan 354-71-50, 99 kodi bilan 956-40-70. Xorazm viloyati Xiva shahrida joylashgan 2 qavatli 210 metr kvadrat kottej sotiladi. Manzil Xiva shahar Xiva do'koni yaqinida. Telefonlar 99 kodi bilan 553-63-62. Xorazm viloyati Xazarasp tumani Bo'ston qishlog'ida yer maydoni 81 sotix propan yoqilg'i qo'yish shoxobchasi sotiladi. Telefonlar 97 kodi bilan 221-44-77, 97 kodi bilan 510-71-00. Xorazm viloyati Urgan shahar 9-chi yo'nalish oxirida joylashgan yangi qurilgan hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 595-19-05. Xorazm viloyati Urgan shahar Navro'z shaharchasida joylashgan 450 metr kvadrat hovli joy sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 605-31-08. Xorazm viloyati Urganch tumanida joylashgan Baliq ko'liga ishchilar taklif qilinadi. Uzoqdan kelganlar issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 529-0070. Xorazm viloyati Xonqa tumani Madir qishlog'i Ilg'or mahallasida joylashgan 400 metr kvadrat joy o'rni sotiladi. Telefon 99 kodi bilan 348-26-33. Hududgaz Qoraqalpog'iston gaz ta'minoti filiali To'rtko'l tumani bo'limi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 31 dekabrdagi qaroriga asosan aholi xonadonlariga elektron zamonaviy gaz hisoblagichlar o'rnatilishi boshlanganligi munosabati bilan yollanma payvandchilarni shartnoma asosida ishga taklif etadi. Oylik maosh bir dona elektron gaz hisoblagich uskunasini o'rnatganligi uchun 69777 so'm ish haqqi to'lanadi. Qo'shimcha ma'lumot olish uchun va shartnoma tuzib ishlovchi payvandchilar har oy kuni bilan eng faol payvandchilar maishiy texnika buyumlari bilan mukofotlanadi. Murojaat uchun telefonlar 61 kodi bilan 533-04-52, 99 kodi bilan 951-04-02, 97 kodi bilan 353-32-34. Xorazm viloyati Urgan shahar suvchilar shaharchasida 600 metr kvadrat hovli joy zudlik bilan sotiladi. Narxi 700 million so'm. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 952-17-17, 62 kodi bilan 225-32-76.